Azizim. Bunganchov, ben oilasini. O'zi nima deb o'ylading? Mening ko'z o'ngimda shunday arzon o'yinlarni o'ynamoqchimisan? Agar rol o'ynamoqchi bo'lsang, yangiroq narsalar topishing kerak. Chunki barcha nayranglaringni yodlab olganman. Haqiqatdan ham ataylab qilmadim. Shunchaki tasodifan to'kib yubordim. Xizmatkor bo'lmaganida edi. Ben yo'lligini kompaniyadan chaqirtirib, sening yoningda qolishini ta'minlagan bo'lardim. Xato qildim, bilaman. Boshqa asla bunday qilmayman. Opa, kechiring. Choy mazalimi? Bu yaramasning nima xislati bor o'zi? Bu odam doim unga yordam beradigan. Vaholanki bu munosabatga men loyiq edim. Shtatga faqat yordamchi vositasi xorij shifokor yozib bergan dorilarni ham qabul qilishingiz kerak. Ertaga ko'rikka boramiz. Azizim, Tomganing farzandi bo'lar ekan, biz ham bitta farzand ko'rsakchi. Agar mening farzandim bo'lsa, qasas olish uchun qo'limdan ko'proq ustunlik bo'lmaydimi? Shoshilmay turaylik. Balki birinchi safar seni juda qattiq qiynab yuborganim uchun vujuding bardosh bera olmadimi? Muammo emas, tusig'iga biror narsa qo'shishi mumkin. Shoshma.